Assalomu alaykum, Sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. Hamma sog'-omonmi? Mana bugun kunimiz 10-iyun 2026-yil. Haftani chorshanba kunimi? Chorshanba kuni. Akalar, sizlarga bugun mana haligi sementalimiz bitta. O'tgan safar buni qo'ydik, sherigi bilan biz sotishga vaqtimiz bo'lmay qoldi. Biz o'zimiz uzoqqa ketib qoldik. O'shanga sotolmadik. Bugun sherigini mayda buzoqchalarni birga sotdik. Qo'ychoqni o'zi qoldi mana. Akalar, semental toza narsa, yaxshi narsa, stakan tuyoq. Oyliklari 8 oylik. 8 oylik mol. Ko'chat. Hop. Yemishlari sog'lom, hamma yo'g'i joyida kelgan mol. Shoxlari kuydirib qo'yilgan, stakanlari stakan tuyoq. Hozir bir sidra hamma yo'g'ini obzor qilib ko'rsatib beramiz. Yaxshi mol. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Beshariq tumani, Qapalak degan joyda. Mana akalar, ko'chat. Tuyoqlari ham mana stakan tuyoq ham. Shu zo'r narsa. Diya. Yelkalari ham baquvvat. Buqaniki o'xshaydi. To'skalar ko'rdinglarmi? Xo'sh, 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 xo'sh. Ha, jim tur. So'skalari to'rtta oppoq oppoq. Xullas, mol ideal mol. Olib, ro'zg'orgami yo fermagami tashlab qo'ysalaring, katta bo'ladigan mol. Dovlasa sutni yoradi bular. Jonivor, yurishini qaranglar. Akalar, semental ko'rib turibsizlar hozir. Sut emdilari ham 18 millionga bormi yo'qmi? 3 oyliklarini o'zimiz ham sotdik, 3,5 oyliklarini 25-26 ga sotyapmiz. Sementalchi bola obunachilariga bog'lab ham qo'ying aka. Sementalchi bola obunachilariga narxini 32 ga qo'yib beramiz. Mana 32 telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabkilarini albatta yetkazib beramiz. 32 ga. Qalay bo'ldi narx navosi? Biz kanalni rivojlantirish uchun narxlarni uncha-munchasiga kelish qaramay qo'yib beraveramiz. 2 oy, uzoq 2 oyda bular qochma, xudo xolasa, 2 oyda qochma mollar. Detskiy matka bas mana ko'rishlari mumkin, bemalol, so'skalari dahshat. Bemalol ko'rib olaverasizlar. Sog'lom mol. Turishini qaranglar buni. Mana bir sidra obzor qilib beraman. Vah, vah, vah. Yaxshi ishonarli mol. O'zimizni fermani moli, ko'chatligida, kichkinaligida olganmiz. Shu paytgacha katta qilib olib keldik. Sementalchi bola kanalini kuzatinglar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Nomerlarimiz 99 894 11 22. Aloqaga chiqib olasizlar bemalol. Akalar, 2 soat bo'lib sotilib ketgandir, 3 soat bo'lib sotilib ketgandir demanglar. Bemalol telefon qilaveringlar. Biz endi kanalimiz yangi, sekin-sekin sotiladi.